Bek aka, UzAuto'dan direktori kelibdi. Chaqir. Zavodda ishlar hali ketyapti. Okajonim, UzAuto'da har doim ishlar chotki. Shu zavodinglar dunyoga mashhur bo'lishi mumkinmi? Unisini bilmadim-u, lekin sopqani shaqillatib qilyapmiz. Foyda zo'r lekin. Yo, siz meni tushunmadingiz. Foyda emas. Zavodni o'zi mashhur bo'lishi mumkinmi? Dunyoga mashhur qilib nima kerak, Bobi aka? O'zimizda mashhur odamlar 10 yillab, 20 yillab to'y qilmasa ham, uy olmasa ham bizlarni mashinalarni olyapti-yu, Bobi aka. Biz zavodni sotib olamiz. Bega, sizdan oldin ko'plab zavod sotib olishga uringan, hattoki Elon Musk ham sotib olaman degan. Lekin bu zavod sotib olish bandasiga emas. Sotib olish mumkin. Qolaversa, zavodlar borib-borib inqirozga uchrashi mumkin. Bega, men sizni aqlli odam deb o'ylardim. Gaplarimni yaxshilab eshiting. O'zbekistonda rastamoshka, monopoliya i loh pulini qadriga yetmaydigan odamlar bor ekan. UzAuto Motors hech qachon bankrotga uchramaydi. Biz qachon bankrotga uchrashimiz mumkin? Agarda odamlar bizni mashinalarni olmasdan qo'ysa, biz bankrotga uchraymiz. Lekin pulini qadriga yetmaydigan odamlar juda ko'p. Shu uchun biz hech qachon bankrotga uchramaymiz.